Yurttaşlar, Grund ofkamızı sürtülüş işleri. Hazırlanan divarımızda demek ki biyavlar gibi kafilinlikle sürtülgen divarımız tayyar halatı keltirilip hazır Grund ofkamızı sürtülüş işi. Demek ki görüp durganımızda hazır imzamızı koyuluğu da oladı Grund ofkamız. Bunu oddiy shpaglyovka holatida kelsa ham bo'ladi, ya'ni shpaglyovkaga o'xshagan bo'ladi, ham unaqasini ham torsa bo'laveradi. Hozir bu surtilyapti turgani o'sha emulsiyani quyuqligida bo'ladi. Bu narsa ko'pchilik do'stlarimiz so'rashyapti, sabab nima uchun kerak, ya'ni qanaqa grunovka, oddiy emulsiyami yoki qanaqa deb so'rayapti turganlarga. Bu grunovkamizni surtilishi maqsad mustahkamroq bo'lishligini ta'minlaydi. İkinci ustalarımızga ham yana bir mana murojaatimiz shu gruntovkani surkalish uchun hali travertinni tortayap turganda travertinimizni shu tezda sergib qolmasligini ta'minlaydi bu gruntovkamiz. Shuni ham hisobga olishlarini so'rardik. Hozir mana bu yerlar mana ustalarda endi bir buni o'rniga o'sha oddiy albastrni lepkalardan ham qissa bo'laveradi, lekin qishloq sharoitlariga yengilroq so'raganlar uchun mana gipsokartondan ham shunaqangi shakllarga keltirib demak qo'ysa bo'laveradi. Bizdan uzoqlashmang, xudo xohlasa ishlarimizni davom etamiz va ba'zi ma'lumotlar. Aziz do'stlar, mana skochlarimizni yopishtirib oldik. Bularimiz mana hozir gipsokartonda ustiga hali lol travertinimiz surkalgani yo'q, shuning uchun buni samarezlarimizni izini ko'rib yana hamma to'g'ri tushunadigan bo'lamiz. Palasa shaklidagisini sochlarini tortib oldik, yopishtirib shu travertinlarimizni tortilishda iloji boricha mana shu qolgan bir ustakalarimizni, ya'ni yangi o'rganyapti turgan ustakalarimiz bo'lsa, mana shunaqangi andavalarda tortishlikni maslahat bergan bo'lardik. Sababi ham travertinni surtish uchun anchagina udosasi yaxshi, qulayliklari, keyin devorni anchagina tekisroq holatda tortishga yordam beradi. Travertinlarimizni davolasa mana noldan bo'lib bo'lsa ham sizlarga davolasa o'sha unga qadar yangi o'rganuvchilar uchun o'sha yordam tariqasida shunaqangi ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Yakuniy qismlaridan hozir skochni tortgandan keyin yopishtirib bo'lgandan keyin ustidan travertinimizni birinchi sloga tortib bo'linyapti. Bu yoqda mana razmerlarini chiqarilgan. Bu yerda ham 3D shaklda bo'ladi, shuning uchun mana rombik holatda turibdi. Hozir mana skochlarimizni sizlar ham ko'rinyapti. Hozir birinchi slog bo'lganligi uchun mana bu yoqlarda ham tortilgan. Hali loy o'sha travertinimiz hali silingani yo'q. Mana ozgina namgarchiligi bor. Demak,
Ana azir toshlar travertenimizni sepilgandan keyin skochlarini ko'chirib olib tashlangandan keyingi devorni mana holati oddiy. Bu yerlarda endi shu 3D holatda bo'ladigan bo'lgani uchun orqa fonlarga hech qanday bezak berilganlari yo'q. Endi bu yerda mana shu endi svetlarimizni mana o'chirib yoqadigan narsa ekan. Skochlarimizni ko'chirib olinyapti. Endi bu yerlarda mana bilingani yo'q. Skochning izlari yaqinroqdan olib qaraganda bilinadi. Bu tomonlarimizni mana derazalarimizni taglari mana g'ishli ko'rinishda. Bu yerlarini ham 3D fasonda bo'lganligi uchun ortiqcha bezak berilmadi. Ularni ham mana ish davomida albatta ko'rsatib boramiz hammasini. Mana ko'rishingiz mumkin. Bularda endi sepilishiga ham e'tibor berishinglar so'rardik. Ko'pchilik mana sepilganda mana bu bezaklariga ham ko'p e'tibor berishadi. Qanaqangi holatda chiqadi, qanaqa bo'ladi. Malik yordamida, cho'tkada, xullas boshqa narsalarda ham sepilishiga ham e'tibor berish kerak. Xullas endi shu holatda hozir tayyor holatda turibdi. Buni mana endi ustalarimiz bugun tugamaydi shekilli, shuning uchun ertadan chizilsa ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda mana ustunlarimizni orqa fonlarini qora fon bo'lyapman. Hozir skotch yopishtirilgan holatida. Demak, skotchlarni yopishtiryapti ustakamiz. Nihoyatda katta usta. Demak, mana tepalarimiz ham doğrusu sepilishiga tayyor turibdi. Ularni ham sepsak, skotchlarni ko'chirilgandan keyin 3D holatlarini chiqarishda boshlaymiz. Qadrli do'stlar, ishlarimiz davom etadi. Demak, devorimizda mana skotchlarni ko'chirilgandan keyin mana 3D holatini chizib ham chiqarib bo'ldik mana. Chiroyli holatga kelgan. Ko'rishimiz mumkin, juda ham chiroyli chiqqan. Mana bu tomonlarda ham shu 3D-larda chizib chiqarish jarayoni ketyapti. Ustalarimiz mana bu joylarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ham 3D-sini mana chizib hali skochlarini ham ololmagan ekan. Mana ishlar davom etyapti ekan. Bo'lsa ularni olib tashlasa bo'ladi. Chiroyli chiqyapti mana ko'rishimiz mumkin. Tomonlari bo'lgan mana bo'lgan kameralar monitorlarimiz. Aziz yurtdoshlar, videolarimiz, ishlarimiz yoqib turgan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Va albatta yanada yangi fasonlarni, yanada yangicha ko'rinishdagi ishlarimizni sizlarda taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.